Ko'p gapmi, kam gapmi ayol yaxshidir. Sergakmi, bo'sh topmi ayol yaxshidir. Go'zalmi, xunikmi ayol yaxshidir. Semizmi, oriqmi ayol yaxshidir. Yo'q, endi bering mikrofon. Sahroga o'xshagay ayolsiz dunyo, qurigay, qaxshagay ayolsiz dunyo, g'alati tuyular ayolsiz dunyo, jim qoladi ayolsiz dunyo. Odam ko'tara olmasdan sukunat yukun, esini yo'qotib qo'yishi mumkin. Quyoshdek yuksakda yashasin ayol, tiniqib, semirib yashasin ayol. Yashasin.